Mayli, hozir man senga. Oyijon. Ana u bolani o'ynashini qara, chiroyli, Judayam a? chiroyli. To'xta, bo'ldi, ketamiz. Qizim, sen ham diqqat bilan qarab tur. Hozir o'ynaysan. Qara o'g'lim, mana baliqlarni olish kerak. Yo'q, unaqa emas. Hozir Voy. Oyijon. Hozir biror kishi bormi? Qaysi birida olasiz? Mana bu qizilidan. Bunisimi? Bunisi yaxshiroq Yo'q, edi. shundan. Oyijonim. Kimdir Oyijon. bormi? Isming nima, qizaloq? Munavvara. Ha, mana shunday. Yaxshi. Endi singling. Voy. Qizim, Munavvara. Tur qani o'g'lim, turchi. Singling qayerga ketdi? Munavvara. Barakalla, qizaloq. Kechirasizlar. Qizim, qayerda eding? Yo'qotib qo'ydim deb qo'rqdim seni. Xafa qilib qo'ymadimmi sizlarni? Yo'q aka, Xafa qilmadimi singlim? Yo'q. Buni onasi o'tgandan keyin mehrli insonlarni ko'rsa, onasiga o'xshatadigan odat chiqargan. Ha, hech qisi yo'q. Qizaloq, mana bu senga. Sen xafa bo'lma. Bu hayot o'zi bir kam. Ana seni onang yo'q. Bizda esa farzand. Meni onam bor. Faqat ular tepada meni kuzatib turadi. Agar chin yurakdan niyat qilsam, ular yonimga keladilar. Siz ham chin yurakdan niyat qiling. Ha, Umidingizni so'ndirmang. quchoqlab qo'ying qizim. Kelchi. Ana, ko'rdingmi? Shu qizaloq bilgan narsani san bilmaysan. Mayli, aka, qizingizni sayr qildirsin. Birgalikda sayr qilamiz. Mayli, qil qizaloq.